Jigaringiz charchaganini qanday bilasiz? Ertalab og'ir uyg'onish, og'izda achchiq ta'm, terining xiralashishi, doimiy charchoq, qorindan bo'lishi. Jigar menga yordam kerak deb signal beryapti. Mana jigar uchun eng foydali 6 ta suyuqlik. Qizilchali sok jigarni tozalashga yordam beradi. Olma sirkasi bilan limonli suv hazmni faollashtiradi. Momo qaymoq tomiri damlamasi o't ajralishni qo'llab-quvvatlaydi. Kurkumali suv yallig'lanishni kamaytirishga yordam beradi. Suyak sho'rvasi organizmni quvvatlantiradi. Sifatli ko'k choy kuchli antioksidant, lekin eng katta xato nima bilasizmi? Ko'pchilik jigarni tozalashni boshlaydi, ammo ichakni unutadi. Agar ichak yaxshi ishlamasa, toksinlar yana orqaga qaytadi. Siz qaysi birini ichib ko'rgansiz? Izohga